Polliq taxtalar qalin ekan taxtalar. Shu ikki, voy. 6 metrlik shu ikki. Mek bo'lib qoladi bu taxtalar, xudo xohlasa. Tummalarimiz yana Xorazmda topilmaydigan tummalardan yana. Xorazmchilar ko'p telefon uribdi bizlarga. Shuni tumma kerak deb. Bizlarda yana zavodlari bormi? Necha so'm bo'ldi gipsokardon? 47. 47 ming so'mdan kelib tushadi доставка si bilan. Ustalar ko'payib ketibdi-ku. Yani bir anda 3 usta ishlayapti. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Yangi obyektimizda ishlar bo'lib turgan ekan, ustalar ishlab yurgan ekan. Ishlarni chiqaramiz hozir. Ko'p vaqtdan beri video chiqarmadik. Obunachilarim so'rab turibdi videoda. Xudo xohlasa, hozir ishlarni ko'rsatib o'tamiz. Obyektimiz Pirko'pirda yana. Pirko'pirdan qiblada. Sohil 84 584. Pol, потолок ishlarimiz bor o'xshaydi bu yerda yana. Polliq taxtalar qalin ekan taxtalar. Bunaqa qilaman ekan, bu nima ishlanadi endi. Rekalar. Yonida стропила lar. Bu taxtalarimiz Navruz? Polliqmi bu? Pol taxta var. O. Молодец. Meni ishlatadigan odamlar ham bor ekan ama. Nechalik bu taxta? 3 2. 3 2. Voy. 6 metrlik. 3 2. Mek bo'lib qoladi bu taxtalar, xudo xohlasa. Tummalarimiz yana Xorazmda topilmaydigan tummalardan yana. Xorazmchilar ko'p telefon uribdi bizlarga. Shuni tumma kerak deb. Bizlarda yana zavodlari bormi? Ha, havo shu sharsharlar hammasi shona. Turbalarni ham olib boramiz hozir. Xorazmchilar, xivachilar telefon urib qarshi mendan so'raydilar ayni. Ko'proq olinadigan bo'lsa, доставка ham aytib beradi. Jo'ra ishlab o'tiribdi. Zavod ochdi. Шлакоблок, shuni tummalar. Bu yoqda jo'ra taxta sotadi. Akkalab arzon kelishib beraveradi. Telefon nomerlarini qo'yamiz. Taxtachi, tummachi, шлакоблок chi hammasini. Ustaga ishlayapti, ustalar barmanglar. Haydi abi. Gipsokardon. Gipsokardondanmi потолок lar? Necha so'm bo'ldi gipsokardon? 47. 47 ming so'mdan kelib tushadi доставка si bilan. Gipsokardon. Naqshli mana hovuz. 6 santimetr hovuz, ha? Ustalar ko'payib ketibdi-ku. Yani bir anda 3 usta ishlayapti. Ha? Kutlu lazerler. Ha, lazer, lazermi? Lazer ne uchun bu? Ama Şangoy'la belki sen görüşürüz. Ha, pastdan yerda qo'yadigan lazerdan, ha? Ha, Ha. Yuvarlan duruyordu. Ayak Moskva'da kaç kesit. Voy be. Tamam çıktık mı? Profili oltili. Bu taxtalar necha so'mdan? Ha, kubuna. Kubuna kelishi bilan arzon olgan yeri. Ha, o'zingdanmi bular? Ya, ha, bozordan oldi, ha? 320 dollar kubi. Потолок imiz gipsokardon tekis ekan. Bu yoqlar ham pollanadi aynan. Yoqchalar ham yana потолок, pollar ham ishlanadi. Usta chalka bor ekan. Erkin usta bormi? Selamun aleyküm. Assalomu alaykum. Ustaların ustası. Ishlar rahmat. So'rab turadi. U boshqa kompaniyada dedi. Ha. Shu ish. Tualetdan chiqib qilasa ekan shunda bir go'zal gap bu. Tualet, уличный tualetmi? Yo'q, Yevro yerda. Yevromi? Ay, Borib ko'ring avvalroq. Yo'q. Go'zal turibdi-ku o'sha обычный. Молодец, один. Obunachimiz uyi shunda. Obunachimiz uyi. Obunachimiz. Ava.